Ajoyib, qarang, bu 750 проба, ajoyib narsa oldilar klientimiz. Grammlar ham 14,5 gramm ekan. Karati 8 karat, qoshlari shunday zo'r tovlanib turadi taqqan vaqtida. Бакинский brilliantimiz, 750 probamiz. Tabriklaymiz, singlim. Tashlang mengizni, xudo xohlasa 30-, yo'q, yana bo'lgan tashlang. Tabriklaymiz, 30-da kutib qolamiz. Poshsha mama, kimga oldingiz buni? Kelinga. Xudo xohlasa. Ana, xudo xolamiz ham kelinga подарка oldilar. Xudo xohlasa, Yulduz shu подарка lardan bo'sh qolmang deb uchib ketdi. Xudo momamiz, tashlang, omadini sinab ko'ramiz. Omadimizni Ana, bergay. Sog' bo'lasiz, xudoyim baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Aman sog' aql, sening ham topqaning to'yga yumisha. Omadingni bersin, savdang mo'l bo'laversin. Amin, rahmat, tashlang. Navbatdagi xaridimiz yana shunday дорика bo'ldi. Bulardan скидка narx etib berdim, lekin arzon narxda. Uchundagidan To'rtko'ldan keladi bu klientimiz. Moq yaxshi narsalarni olib beradi. Soyuz yalpog'imiz qadimgi. Avvalgi цена sidan berdim, hozirgi цена dan emas. Omadingizni bersin. Doim undan ham yaxshilarni tag'orgaysiz, olavergaysiz. Tashlang. Omad hammaga, xayr baraka. Kelib turinglar. Navbatdagi xaridini shunday ajoyib birga bir бакинский miz bo'ldi. Ham chiroyli brasletlarimiz, бабочка uzuklarimiz. Yulduz, kimga oldingiz bularni? Assalomu alaykum. Yaxshi niyat etib kelinga oldim. Xudoyim hammaga nasib etgan kelin olish. Omad. Uni o'pgan bor deb dag'dag'a etib keldingiz ya? O'pgan E'tibor mamam etolmay karat, qoldim. Karat braslet oldi. Videoga tushmay qolibdi mamam, shuga o'pkaladim. Voy, uzr endi. Yaxshi. Yana eng chiroyli narsalarimizni oldilar. Sizlarga bir жалоба m bor deb qo'rqizib keldim, nima ekan dedim. Adash qizimiz, necha yillik klientsiz? 25 yillik точный. Qarang. 25 yil burun Zaynab opaning aptegining oldida alataydim yulduzdan oltinni. Xudo xohlasa 30 число da kutamiz. Обязательно 10 ko'ylaklaringizni kiyib, qo'sha qiz bo'lib kelasiz. Omadingizni sinab ko'rasiz. Omad, Yulduz. Xudoyim baxtli bo'lsin, xizmatlari buyursin. Rahmat. Hammani yettirsin. Shunday baxtli. Albatta, shunday chiroyli modelimiz sotilayotir. Arslon. Kecha shunday xush aytib reklama etdi, qizimiz bilan ko'rib ketdi. Bo'stondan og'am, necha yillik klientim. Tashlang. Omadli qo'llaringiz bilan, xudo xohlasa, o'rningizga 30 kuni kim keladi подарка olishga? Birinden keyin kelamiz. Biridan keyin yaxshi, xudo xohlasa, agar nu chiqsa ham omadingizni o'qiymiz. Shutib olib qo'yamiz chetga, kelib olib ketaverasiz. Omad. Rahmat. Shunday итальянский золото miz, qarang, витой variant bular, 19,07 gramm, 20 размер.